Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlarga uylaringiz uchun eng kerakli, eng yuqori tomga maxsus izolatsion pena quyish xizmatini taklif qilamiz. Bu penani quyganimizdan so'ng tomga har bir teshikni to'ldiradi. Bitta ham yoriq joylar, teshik joylar qolmaydi. Shuni hisobiga qishki kunlarida uy iliq bo'ladi. Issiqlik tepaga chiqib ketmaydi. Yozi kunida bo'lsa quyosh nurlari ichkariga kirmaydi. Xonalar salqin holatda bo'ladi. Bu taraflarimiz mana kecha quyganmiz. Quridi, ustida bemalol yursa bo'laveradi. Ko'rib turganlaringdek, mana qattiq holatda. Bizga shunday bir tomonlama tomlar pastda joylar bo'lsa, shu iloji bo'lsa, raykalar qoqmasdan oldin стропил lar tashlagan holatda bo'lsa ham, rayka qoqilmasa ham orasida yurib quyib olamiz. Bizga osonroq bo'ladi. Keyin biz quyganimizdan keyin ertasidan bemalol ustalar tushib, ustida yurib, tomni yopishaveradi. Tomga pena quydirmoqchi bo'lganlar shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatimiz vodiy bo'ylab, ko'rib turganlaringdek, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib, sifatli, mustahkam qilib quyib beramiz. Xizmatimizdan mamnun bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat hammaga.